Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. Usman mag'lubiyatdan keyin birinchi intervyu berdi. Conor McGregor jamoasi qachon qaytishini aytib o'tdi. Gilbert Burns Colby Covington ahvollari og'ir ekanligi haqida gapirib berdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta dahshat like bosing. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling. Maqsadimiz 500 ming ta obunachi. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Conor McGregor menejmenti Conor qaytish haqida xabar berishdi. Conor hali ham buyuk qaytish yo'lida va u keyingi yil qaytadi. Hozir hammasi ideal bormoqda va uni oyog'i tiklanmoqda. Hech shubhasizki Conor hali tugatmadi. U aqlsiz odamga o'xshab kuniga 2 marta mashg'ulot o'tkazmoqda va har kuni uni barcha jamoasi oldida, uni oldida fitness bilan shug'ullanadigan bolalar, fizioterapevt boksyorlar va murabbiylar. U og'ir mehnat qilmoqda va trenirovka qilmoqda. Conor zo'r formada, faqat oyoq tiklanish uchun ba'zi bir narsalarni to'g'ri qilish kerak deb aytib o'tdi Conor McGregor menejmentini taqdim etuvchi shaxs. Do'stlar, Conor McGregor Instagramda formaga qaytayotganini ko'rishimiz mumkin va 23-yil boshida u qaytsa kerak. Uni qaytishni kutayotganlar bo'lsa, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Eshitdim topu yarim o'rta vazn Gilbert Burns bo'lsa, Colby qachon jang qilmoqchi ekanligi haqida gapirib berdi. Bu orzudagi jang bo'lardi, ammo Covingtonda hozir katta muammolar. Unda bo'yin travmasi va nervlar bilan muammo ekan va shu sababdan uni bo'yni harakatdan to'xtatdi va uni jag'i singan ekan. Unga operatsiya qilishgan, ammo muvaffaqiyatsiz o'tgan. Hozir fizioterapiya bilan shug'ullanmoqda va trenirovka qilmayapti. Hammasi yaxshi bo'lsa, u mart oxiriga qaytadi. Bu men eshitgan narsa. Bilmadim bu haqiqatmi yoki yo'qmi, ammo men buni odamlardan va uning yaqin odamlaridan so'radim. Bu narsa haqiqatga o'xshaydi va mana shu sababdan u sukut saqlamoqda va hech qayerda yo'q. O'ylaymanki, keyingi yil mart oxirigacha ham u paydo bo'ladi deb aytib o'tdi Gilbert Burns. Juda ham kutilmagan xabar do'stlar, agar shunday bo'lsa, unga sog'liq tilab qolamiz. Haqiqatan ham tan olishimiz kerak, uning janglari juda ham qiziqarli. Ammo Colby o'yinda bo'lmasa, bu o'yindagi ba'zi bir narsalar o'zgarishi mumkin. Ya'ni Usmanga tezlik bilan revansh berilmasa, Nate Diaz va Hamzat Chimaev jangida Hamzat g'olib bo'lsa, Hamzat va Leon Edwards jangi bo'lsa ham zo'r bo'lardi. Ammo menimcha Usmanga birinchi o'rinda tezlik bilan revansh berishi kerak. Bu haqda do'stlar nima deb o'ylaysiz? Oktagonda jangchilarga eng yaqin bo'lgan odam fikri doimo qiziq. Shu safar referi Jo McCarthy Leon Edwards va Usman jangi fikr bildirdi. Edwards taslim bo'la olmaydigandim. U joyda turishi yoki Usmanni yo'q qilish kerak. Usman oldinga harakat qilmaganda qarang nima sodir bo'ldi. Odamlar hammasi odamga bog'liq deyishlari mumkin, ammo bu bunday emas. Edwards o'z maqsadi bor edi va o'zini ishini qilish uchun zo'r reja qilgan va butun jang davomida bu narsaga harakat qilgan. Edwards butun jang davomida tizza va lokik bilan urardi. Kamaru Usman bu zarbalarga ko'nikkandan keyin u qo'llarga e'tibor berdi va undan keyin bu haykikni o'tkazib yubordi. Bu xavfli zarbani ko'zdan qochirdi deb aytib o'tdi Jon McCarthy. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Telegram kanalimizda bu jang bor va Jon McCarthy aytgandagi bu narsani boshdan ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Shu sababdan ssilka opisaniyada. Bundan tashqari do'stlar, Jon McCarthy gapiga qo'shilasizlarmi? Leon Edwards zarbasi bu game planmi yoki omadmi? Bu haqda ham do'stlar hammalaringiz fikringizni o'qish menga qiziq bo'ladi. Bu paytda bo'lsa Kamaru Usmanni o'zi mag'lubiyatdan keyin shunday intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi. Menga Leon yoqadi, u har doim menga yoqqan. Aslini olganda men ijtimoiy tarmoqlarda uni kuzataman. Leon menga obuna bo'lmagan, men bo'lsa unga obuna bo'lganman va men uchun xursandman. Uni yo'li menda kemas albatta. Bu uning tarixi uchun zo'r va bundan da men tarixim uchun zo'r. Biz revansh o'tkazamiz. U Londonda jang xohlamoqda dedi va shu sababdan Edwards bu jangni oladi. Bu yaxshi jang va albatta menga ham yoqadi. Bu meni hayajonga solmoqda. Divizionga qarang, qaysi jang bunday ahamiyatga ega? Hech shubhasizki bu jang keyingisi bo'ladi. Men Dana White bilan gaplashdim, shunga ko'ramiz. Dana o'zining ishini qiladi va biza qaysi sana va nima qulay shuni gaplashamiz. Bu topuviy jang bo'ladi, ya'ni keyingi yilda. Men bu yilda yana jang qilmoqchi edim, ammo keyingi yil qaytish yaxshiroq bo'lsa kerak va shu sababdan keyingi yil boshida Angliyaga bormoqchiman va u yerda jang qilmoqchiman. Angliya menga ikkinchi uydek. Angliya bu yarmi Afrika. Odamlar buni bilmaydilar, ammo shunday. Shunga u yerga borib ingliz xalqini xursand qilamiz. Bundan da qiziqarli tarix o'ylab topish qiyin. Hech shubhasiz nima bo'lishini ko'ramiz. Biz nimadir o'ylab topamiz. Bu yaxshi jang edi, yaxshi zarba edi. Leonga hurmatim bo'lsin, ammo xafa bo'lmadim deya olmayman. Bizning sportda bunday narsalar bo'ladi. Bo'lar ish bo'ldi, shu sababdan men bu ishga qayg'urmayman deb aytib o'tdi Kamaru Usman. Albatta do'stlar, Kamaru Usman mag'lubiyatni erkaklarcha, mardlarcha qabul qildi va endilikda haqiqatdan ham kamtar bo'lib gapirmoqda. Menimcha muxlislarga bu narsa ham yoqqan bo'lsa kerak. Endilikda do'stlar, ularni Leon Edwards bilan revanshni ko'rsak kerak. Bu haqda do'stlar o'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Do'stlar, bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shunday. Yoqqan bo'lsa like bosing. Yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar.